Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, gruppa ahli. Mana zot yo'nalishida qo'chqorimiz, toza sifat, dashtda yurgan qo'chqorimiz, yoshi ikki tish qo'zi, 2025 yildan, yanvar oyidan. Xo'p, ikki tish, to'rt tish va olti tish qo'chqorlarimiz. Mana jonivor, hammasi sifat, soni 20 boshdan oshiqroq. Mana buni ichida ayrimlari sotilgan, ayrimlari sotilgan, 20 dan oshig'i sotilmay turibdi. Toza sifat, toza nasl yo'nalishiga qo'chqorlarimiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa, barakat topadigan, hammasi zo'r qo'chqor, hammasi shu nasl yo'nalishiga saralangan qo'chqorlarimiz. Inshaalloh, nasib bo'lsa, barakat topadigan. Yoqqanini skrinshot qilib, nima qilsa, отдельно ayirib, video qilib beramiz.